Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, har doimgi domlani tugmachani bosib qo'yamiz. Sizlar uchun foydali video chiqarishda davom etamiz. Bugun Telegram orqali kelib tushgan videodan boshlaymiz. Xo'sh, Toshkent viloyatidan Toshkent Qibray tumanidan video kelib tushgandi. Xo'sh, chorva ishqibozlari uchun har xil Greenford zotdor buqachalar bor. 4 oydan aziz do'stlar, 4 oydan to 12 oylik buqachalarimiz kelgan ekan. O'shani e'lon qilamiz. Aytib o'tamiz hammasini. Xo'sh, 4 oydan 12 oygacha narxlari aziz do'stlar 9 milliondan to 20 milliongacha bor ekan. Hozir video davomida ko'rib borasizlar. Bu videomiz Toshkent viloyat Qibray tumanidan aziz do'stlar. Oladiganlar bo'lsa, ekranni pastiga telefon nomerlarini qo'yamiz. Aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Xo'sh, bunda videoni batafsil video davomida tushuntirib boramiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Xo'sh, aziz do'stlar, adresimiz aytganingizdek Toshkent viloyat Qibray tumanida bo'ladi. Ana shunday. Xo'sh, 4 oylikdan to 12 oylikgacha o'qishchilar bor. Greenford har xildan aziz do'stlar, Greenford shohliklari bor, Greenford kallari bo'ladi, har xillardan bor. Oladiganlar bo'lsa, Avlikoldan bor, har xildan bor. Ekranni pastiga telefon nomerlarini qo'yamiz. Narxlari 9 milliondan 20 milliongacha bor. 9 milliondan 20 milliongacha bo'ladi. Xo'sh. Yepishlarda gap yo'q. Dastavkada kelishlarda aziz do'stlar. Ekran pastiga nomerlar bor. Aloqaga chiqsangizlar, nasib bo'lsa. Xo'jandor nomidan nima qilsangizlar, chiqib beradi akalarimiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar, marhamat. Metro saloniidan birinchi vaqtda chiqqan joylarda chap qo'lda aviakassamiz bu. Flyvostok aviakassasi biletlari juda ham arzon. Marhamat qilasizlar, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yganman. Bemalol telefon qilib 24 soat davomida gaplashib o'tsangizlar bo'ladi. Moskvadan O'zbekistonga dunyo bo'ylab biletlar sotiladi, arzon, sifatli, ishonarli aziz do'stlar. 2-3 yildan beri o'zim shu yerdan bilet olaman, o'zim reklama qilib boraman aziz do'stlar. Marhamat, kutib qolamiz. Ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yilgan. Flyvostok aziz do'stlar, soati ertalab 9 dan kechki 8 gacha telefonda aloqada. Marhamat.